baxtli yoshlarsiz. Ajdodlar izidan boringlar mag'rur. Hech kimdan kammassiz. Tik bo'lsin boshlar. Shu zamin sizniki, shu yurt sizniki, kelajak sizniki, ey aziz yoshlar. Assalomu alaykum aziz hamshaharlar. Yuksalish o'quv markazi ochilishiga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Yana bir yangi kun, yangi tong. Barchangizga xayrli va muborak bo'lsin. Ochig'i shahrimizning bugungi chanqoq yoshlari uchun imkoniyatlar eshigi tobora ochib borayotganidan mamnunmiz. O'quv markazida o'z faoliyatini boshlayotgan Yuksalish o'quv markazi haqida qisqacha ma'lumot beraman. Yuksalish ilmiy markazida ingliz tili, IELTS, CIF, Kids English yo'nalishlari, shuningdek rus tili, arab tili, prezident maktabiga tayyorlov, matematika, kompyuter kurslari bo'yicha sifatli ta'lim olishingiz mumkin. Bizning o'quv markazimizda 100% bepul ta'lim olish imkoniyatlari ham mavjud. Yuksalish ilmiy markazi o'z kelajagingizni biz bilan o'zgartiring. Ushbu ixtisoslashgan kurslarda yoshlarimiz o'z bilim va malakalarini shakllantirib, shaxsiy hayotda o'z o'rinlarini egallashlariga o'z hissamizni qo'shamiz inshaalloh. Kech qoladimi? Eslatib o'tamiz, o'quv markazida o'quv jarayonlariga oliy toifali xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan pedagog ustozlar jalb etilgan. O'quv markazida har tomonlama dunyo standartlariga mos shart-sharoitlar yaratilgan. Eng yaxshi sarmoya farzand ta'lim tarbiyasi uchun sarflangan sarmoyadir deb bejizga aytilmaydi. O'quv markazida ta'sir oladigan yoshlarimizga yuqori salohiyat va yuksak marralarga yetishlarida muvaffaqiyat tilab qolamiz. Ekin umid daraxtini, u mustahkam, metin bo'lsin. Qatiganda mevasini, mazasidan ko'ngil to'lsin. Farzandlarimiz mana shu o'quv maskanida ilm olib, O'zbekistonimiz ravnaqiga hissa qo'shadigan komil insonlar bo'lib yetishsin. Bu borada ustozlariga kuch-quvvat tilab qolamiz. Rahmat aytamiz. Ko'proq yoshlarni qabul qilmadi. Iltimos qilasizlarmi ham? Tavsiya qilasizlarmi? Olib beringlar. Endi aziz mehmonlar, ingliz tili o'qituvchisi Hilol Ohangga so'z beramiz. Marhamat, keling, faoliyatingiz haqida ma'lumot berib o'ting singlim. Yaqayam. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hamkasblarim, o'zim hurmatli o'quvchilar, hamisi mana shunaqa ajoyib kunda ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Ismim Hilola, yoshim 19-da, hozirda O'zbekiston Milliy universitetida o'zbek tili yo'nalishi ikkinchi kurs talabasiman. Ingliz tilida bu yerda rahbarimiz bilan 1.5 yildan beri birgalikda ishlab faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Hozirda IELTS darajamni o'tyapman. Sifr darajamiz C1. Xudo xohlasa hali o'quvchilarimiz natija ko'rsatadigan darajaga yetib kelmadi. Sababi boshlaganimiz endi 1.5 yil bo'ldi. Xudo xohlasa yaqin kunlarda yuqori natijalari ham xohlasizlar. Bu yerda ham Nardovda ham ikkinchi filialni ochdik. Xudo xohlasa shu yerdagi yoshlarga ham ta'lim tarbiya berishdan niyatimiz bor. Xudo xohlasa ishonchlarni oqlaymiz degan umiddamiz. Rahmat, ishlarga omad tilaymiz. Endi so'z navbatini mana shu qishloqni mahalla komiteti raisi Rahimov Rahimjon akaga beramiz. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Munohonlar, mahallamiz nuroniylari, aziz bolajonlar. Bugun mahallamizda Do'rmon ko'chasida bitta yaxshi bir tantana bo'lyapti. Bir prezidentimizni nimasida bilan aytganda, najot hozir ilmda, ta'limda deyapti. Mana ta'lim izlab, ilm izlab, bolalarimizni ilmli, bilimli qilaylik deb shu yerda bir tadbirkor ukamiz. Javohirbek ukamiz mashq qishlog'ida ilmli bolalarni ko'paytiramiz deb tashabbus bilan chiqqan ekan. Hokim bobomiz tashrif buyuruvdi hozir. Viloyat prokurori kelib qolgan ekan shu yerga. Ilk uchrab kelay deb. Biz ozgina o'zimiz ham sovuqqonlik qilibmiz.
Oğlu kulu olsun. Binolar, ta'lim muassasamiz, xalqimizga, yurtimizga xizmat qiladigan bo'lsin. Sizga ham tan joningiz sog' bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling. Xudo xolasa, mana bu ishlaringiz endi boshlandi. Mana nimasini ko'ramiz. Xudo xolasa, farzandlarimizni kelajagidan munohollarimiz sinaymiz. Endi mahallamizning oqsoqoli, nuroniylari, hoji bobolar hozir bir og'iz gapirib duo qilib beradi. Xudo xolasa, ishda keling. Nasıl bu? Kim? Assalamu aleyküm muhtarım. Hamkılağlarımız. Bana çırağılık. Bu tadırka ülkemizi başlık işlerinde hani amin. Allah bir berekatlı fikam olsun. Elimizin, yurtumuzga mana ka faydası olan manfaatlı işlerde başlattılar. Allah özü kullanıyor musun? Bundan da köprüme ne kadar burada ülkelerimize Allah köprüsünüzü nasip nozuksun. İşler gel vaci karım versin. Elimiz yurtumuz hızlısı. Daha iyi berdua barışı Allah özü nasibi rozu etsin. Allahu Ekber. Shahar hokimidan bugungi ochilish marosimini rasmiy va ramziy ochib berish uchun maxsus ramziy lentalarni qirqgan holda ochib berishlarini iltimos qilamiz. Marhamat. Savollarga teskari va to'g'ri javoblar berishlari uchun imkoniyat beramiz.
va albatta faol qatnashasizlar degan umiddamiz. Ustozimiz Hilolaxondan yordam so'raymiz bu borada. Marhamat. Ishtirokchilar, bu yerda savollar hech qanday ingliz tilidan yoki aynan biror bitta fan yuzasidan bo'lmaydi, sababi oramizda mana shu tillardan xabar bo'lmagan ishtirokchilar ham bor. Shuning uchun ham mantiqiy savollar tanladik. Agar diqqat qiladigan bo'lsangiz, birinchi savolni o'qib eshittiraman. Demak, birinchi savolimiz, savolni birinchi bo'lib topgan ishtirokchilarga markaz tarafidan beriladigan kichik sovg'alar mavjud. Demak, savolni o'qib eshittirishni boshladim. Birinchi savolimiz: u Rossiyada birinchi o'rinda, Fransiyada ikkinchi o'rinda, Germaniyada uchinchi o'rinda turadi. Savol nima u? Keyingi savolimiz: dunyoda bir jinoyat turi borki, bu jinoyatni qilishingizdan oldin qo'lga tushsangiz, jazoga tortilasiz. Agar bu jinoyatni qilib qo'lga tushsangiz, jazolanmaysiz. Keyingi savolimiz: ko'pchilik hayvonot bog'larida dushanba sindromi nomli sharqiy kasallik mavjud. Diqqat, savol: ko'p hayvonlarga dushanba sindromi qayerdan keladi? Yakshanbadan keladi. Aynan qanday? Yakshanba kuni keladi. Hayvonot bog'ida nima ko'p? Hayvon, odamlar. Ularni ko'rgani kim? Odamlar keladi yakshanba kuni. Odamlar ularga nima keladi? Oziq-ovqat har xil turli xil. Yakshanba kuni ko'proq berar ekan. Ularni oshxona oshqozonida buzilish bo'lar ekan. Shunda hamma ko'pchilik yakshanbaga borishadi hayvonot bog'lariga ish vaqtidan bo'sh kunlari. Shunda odamlar har xil ovqatlar bergan hisobiga oshqozonda kasallik bo'lib, dushanba hamma hayvonlar og'irlashib qolar ekan. Shuning hisobiga dushanba sindrom bo'lar ekan. Kichkina bolalar bor ekan, kattalar iloji bo'lsa anaqa nima deydi, bilsanglar javobini aytmay turinglar, sababi ular ham ishtirok etishi mumkin. Shuncha mantiqiy savol emasda, shunchaki ingliz tili fanini qisqacha eng boshlang'ich darajadagi savollar berib ko'raman. Xo'p. Ingliz tili alifbosida bilamiz 26 ta harf bor. Ularning bittasi ikki xil o'qilishga ega. U qaysi harf? Zar harfi ham Z ham Z tarzida o'qiladi. Newtonni tanisizlar? Newtonning boshiga olma tushib, butun dunyo tortishish qonunini yaratgani haqida birinchi marta hikoya yozgan fransuz yozuvchisi. Newton? Bu yozuvchini adabiyot darslarimizda ham ko'plab uchratamiz. Shakespeare. Hali yaqin. Yordam beraman. Va harf bilan boshlanadi, ra harf bilan tugaydi. Va? Va? Vasco da Gama. Yozuvchi. Usoy xotini yo. Bu yozuvchimiz bo'ldi. Rahmat. Eng oxirgi savolimiz: dunyodagi eng yeb to'ymas hayvon qaysi? Begem. O'sha qaysi? Ilon. Hali ko'tarib uramiz. Chumoli, chumoli. Sichqondan kichkina ona. Chumoli. Yo'q, chumoli dadam. Qurg'a. Mashaga qiroq. Chivin, chivin. Chivin emas. Tarakan. Arman. Tarakan. Tarakan hayvon ham bor. To'g'ri. Yo'q, uchadi. Kapalak. Yo'q, kapalak emas. Kapalak o'z birga yashasa. Ko'rshapalak. Ko'rshapalak. Gal. O'yo to'ng'iz emas. Chivin. Ko'rshapalak. Chivin yaqin. O'zim hashcha. Ninachi. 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 So'zanak, so'zanak. Ninachi u 2 soat ichida 40 ta pashiriq mayda chivinlarni taqqos tushirar ekan. 2 soatda 40 ta pashiriq. Demak, javobimiz Ninachi.
rahmat. Mana shunday quvnoq, shijoatli yoshlarimiz ko'paysin. Er yurtimiz hamisha ravnaq topsin. Bilimli, bilimli yoshlarimiz ko'paysin. Shuning bilan bugungi ochilish marosimimiz nihoyasiga yetdi. Lekin bilim dargohimizda bilim olish, ilm olish uchun barcha imkoniyatlar sizlarga yaratilgan. Marhamat, kelib ta'lim oling. O'zbekistonimiz ravnaqiga hissa qo'shing. Rahmat.